yo'l harakati intizomiga rioya qilish mo'minning xos bir burchi ekanligini talqin qilish, targ'ib qilish, buni farzandlarimizga yetkazish har bittalarimizni kundan kunga zarur burchlarimizga aylanib boryapti. Sababi nima desa, sababi bugun texnika ko'paydi. Natijada shu texnikalar sababli bo'layotgan ko'ngilsizliklar, baxtsiz hodisalar, qancha insonlarning o'limiga, qancha mu'min musulmon birodarlarimizni mayib, majruh bo'lib qolishligiga, qancha farzandlarimizni yetim bo'lib qolishligiga, qancha qiz kelinlarimizni, o'sha kelinlarimizni beva bo'lib qolishligiga sabab bo'layotgan mana shu yo'l harakatiga rioya qilmaslik, yo'l harakati qonun qoidalariga mensimaslik yoyinki shuni bilmaslik hisobiga bo'layotganligi bugun hammalarimizga yaqqol misol bo'ladi. Shuning uchun bugun bu masala dolzarb bo'ldi. Buni hech bir odam buni zarur emas deya olmaydi. Chunki ko'rib turibmiz, voqeliklarni guvohi bo'lyapmiz. Mana shu eshitib qolamiz. O'zimiz ham ba'zida radar qo'yilgan, tezlikni o'lchaydigan, tezlikka rioya qilishlikka targ'ib qiladigan radarlar qo'yilgan joylarni ya o'zimiz ham ba'zida bir norozi kayfiyatda bo'lgimiz keladi. Lekin bugun tan olmaslikka imkoni bo'lmagan avariyalar, qancha insonlarni aytganimdek o'limiga sabab bo'layotgan ishlarning ko'pi tezlik sabab bo'layotganligini ko'ryapmiz. Bu narsalarni aslida mu'min musulmonlar, namozxonlar boshqalarga qaraganda ibrat namuna o'laroq qattiqroq rioya qilish kerak. Chunki Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam nima deganlar muborak hadislarida, dinimizning eng bir asosi hisoblangan bir qoidasi borki, Payg'ambar alayhissalom belgilaganlar, la zarara va la zirara. Ya'ni islomda biror zarar ko'rishi ham yo'q, biror kishiga zarar berish ham yo'q. Yo'l qoidalarining qaysi biriga amal qilmasak, shuning zamirida kimningdir zarari yotadi. Rasululloh o'zing zarar ko'rishlik yo'q, o'zingga zarar ko'rishlik yo'q deyapti. Tez haydab nafaqat boshqalarga, qancha insonlarga zarar bo'layotgan holatlarni ko'ryapmiz. Qizil chiroqqa amal qilmaslik qancha yomonliklarga olib kelishligiga guvohi bo'lyapmiz. Peshoxodga rioya qilmaslik, odamlar o'tadigan joylarga rioya qilmaslik, yoyinki odamlarning peshoxodga rioya qilmasdan o'tishligi o'ziga yoyinki o'zgalarning hayotiga qancha zarar bo'layotganlarini ko'ryapmiz. Bir vaqtni o'zida aytib o'tishimiz kerak, faqat shofyorlar emas, har bittalarimiz har qanday joyda o'sha yo'l harakati qoidalariga rioya qilishligimiz kerak bo'ladi.